Akalam, assalomu alaykum. Bugun bizlar Sergeli mashina bozorida bizlar. Xo'sh, yakshanba kuni Captiva Malibu'dan sizlarga arzonlardan ko'rsatishga harakat qildik. Xo'sh, kanalimizga yangi obuna bo'linglar, Instagramimizga ham yetib obuna bo'linglar. Like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Biz yaxshi-yaxshi video olishga harakat qilamiz. Sizlarga arzonlardan so'raganlarga Captiva'ni arzonlardan topib qo'ydik. Qaranglar, 10800 ga Captiva bor dedilar bitta akamiz. Ko'ringlar, Captiva'ning holatini. Captiva 4 qilib qo'yilgan. Gazlargacha bu, yumshoq balovlargacha bu. Biz Sergelida biz hozir mashina bozoridan sizlar uchun ijodlarni boshladik. Videoni o'tkazmasdan ko'rasizlar, 16000, 17000 ga Malibu 2 ham topib qo'ydik. Nima deydi? Orlando trekkerlardan ham video oldik. Trekker 1, Trekker 2, Malibu 1lardan ham qo'llangancha chiqaramiz. Bu Captiva'mizni ko'ringlar. 10800 dedilar narxini. Kelishtiraman dedilar. Salonlarga baho beringlar. Koja salon. Probegi 200000 akalar. 200000. Hozir Gentra Cobalt'da ham 400000-500000 yurib tashayapti-yu, viloyatga qatnab. Kobutlar. Buni nima bo'libdi bu Captiva'ga 200000 probeg, to'g'rimi? Xo'sh. Captiva 1 bo'ladi mashinamiz. 4 qilingan, polisi 4 qilingan. Lekin holatlari yaxshi. Yumshoq balonlargacha bor. Bundan tashqari bagajni ochsangizlar 4 ta mana bunaqa metan baloni ham bor. 35 talik 4 ta qo'yilgan ekan. Benzin muammo demaysizlar bu mashinaga. Tanlashda adashmang. 10 yillik tajribaga ega bo'lgan Sog' savdo internet magazini siz uchun sifatli, tabiiy va sinovdan o'tgan mahsulotlarni tavsiya etadi. Bizda faqat erkaklar uchun emas, ayollar uchun ham mahsulotlar mavjud. Yuzdagi qora dog'lar, ajinlar, sepkillar, miyoma, kista, immunitetning tushib ketishi, semizlik, sochlarni har taraganda to'kilishi hamda kam quvvatlilik kabi kasalliklarga duch kelishadi. Yuqorida keltirilgan kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soatda yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Rossiyada yurgan vatandoshlarimiz diqqatiga, bilasizlar, hozir dollar kursi juda ham yuqori va siz qanday qilib Rossiyadan O'zbekistonga arzon kursda dollar yuborsam deb o'ylab o'tiribsizmi? Unda sizga yubor ilovasini tavsiya beraman. Yubor ilovasida eng arzon kurs va hatto Uzcard, Humo kartalariga pul o'tkazib berishingiz mumkin. Yubor ilovasini Play Market yoki App Store'dan yuklab oling va eng arzon kurslarda uydagilaringizga dollar yuboring. Yubor, zarba tezligidan da tez. Eng zo'r kurs faqatgina bizlarda. Yuboringlar sirishnami. Ketaveradi. Uzoq yo'llarga ham, viloyatlarga ham bemalol bosaverasizlar. Kimga qiziq bo'lsa 10800 narxi kelishtirib beraman dedilar. 4 qilingan. Ana bu o'zi oldi, mordani orqa mordan 4 qilishdi o'ziga bir 2000 dollar pul ketadi. Chunki buni farasi, krilosi, kapoti almashadi. Ha, bu detallar almashadi. Rasxodi juda ko'pda. 3-chi pakalinadan 2 ta reduktor qo'ygan ekanlar. Motori ham 3-6 mi shunaqa. V6 lik. Metan gazigacha bu. Qolgan joylari tiniq. Orqa bagaj bo'yalgan, qolgan joyi zavod dedilar. Tekshirib olishlaringiz ham mumkin. Faqat orqa bagaji kraska sepilgan ekan. Telefon nomerlarini qoldiraman. Aka, telefon qilishlaringiz mumkin. Sergeli mashina bozori Navestayda bizlar. Telefon nomerlari 93-560-73-73, yana 99-lik 3-0 necha edi? 13-73. 3-0 13-73. Qiziq bo'lsa, bosasizlar. Captiva olaman deb yurganlarga jo'natib qo'yinglar. 2018-yil Malibu 2 qidirganlarga narxini akamiz 18000 deb so'rab turibdilar, kelishamiz dedilar. 204 kimga qiziq bo'lsa kelishaveradilar narxini. Bu panorama sizi bo'ladi, panoramasi yo'q. 18 dan o'taman dedilar. Bes panorama. 17 mi shunda 18? 17 bezlikda. Salon holatlari yaxshi. Probegi 133000. Gaz bormi yo benzin? Benzin deyurgan. Holatlari yaxshi. Hamma yo'q elektronika. Kamchilik yo'qmi elektronika, elektronika? Chiqadi. Qadavoy motor. Xohlagan ustasiga proverka qilamiz. Shoshma o'zim uchun. O malades. Mana 204 motori
18 000 narxi aytibdilar. İkkita petnosi bor dedilar. Petnolari krilo kapot. Eshikdan. Orqa krilo. Ha, orqa krilo-da. Oldi krilo uchida. Oldi shu tarafdan. Daryo tarafda. Har ikki taraf uchida. Mana shunaqa. Kapot mapotlar toz. Holatlari ham yaxshi. Qiziq bo'lsa kelishaverasiz narxini. Salonlari tiniq. Kitur. Xarajat yo'q dedilar. Mapodon nimadir ishi bo'lsa telefon qilsangizlar. Qolgan ma'lumotni beradilar. 18 000 dedilar. O'tib beraman 100-200 deyaptilar. Savdosi bor dedilar. Telefon nomeringizni aytib qo'ying aka. 99. 99 3-0 3-0 13 13 73. 17 naqd sanasa uni aqlab bo'lmaydi. 17800 bo'lishi mana. Bo'lishi 178. Bu ustadan olib kelsin. Xohlagan ustasiga ko'rsatsin. Savdoingiz bo'lsin aka. Sağ bo'ling. Akaga bo'linasizlar. Arlando avtomobildan so'raganlarga 2015 Arlando 14 ekan, 14. Xo'sh, 12500 so'rayman dedilar. Holatlar zo'r, 95 mingta yurgan. Old Krilo 2ta esida kraskalari bor. Gaz ham bormi aka? Benzin. Charm hov balonlarda mashina. Orqa tarafdan mana Sergeli bozor navestaydaman. Ko'chada ham. Xo'sh. Sömka qilmoqchi edim, lekin tashqari tarafda mashinalar kirmagan bo'pti. Salonlari ko'ringlar, tomosha qilinglar, mazza qilib. Arlando so'rab yurganlar bo'lsa, mabodo niyat qilganlar bo'lsa, avtomat lyukligi ekan. Tomlari ham yaxshi turibdi. Probek 95 000. GoPro balonlar qo'yilgan, yaxshi hali yuradi. Xo'sh. Kapotini ochmadik. Kapotini ochib ko'rsataman sizlar uchun. Kelishamiz dedilar. Ata kami bor 95 000 ta avtomat. Abagrev funksiyalari bor oldida. Bagajı katta bo'ladi, 7 kishilik bo'ladi. Tunnel datchik bo'ladi, 1.8 motor bo'ladi bunda, 1.8. Avtomat korobka. 14 oxiri 15 desam bo'ladi. Narxi 12.5 ming kelishaman dedilar. Lüklük. 12 laga. Nasibsiz bo'lsangiz. Telefon nomeringiz? Şu 99 38 78 17 nomerga telefon qilib savdolashasizlar. Mabodo kimga yoqsa Arlando. Trekkerdan qiziqqanlarga Gumsvetdagi Trekker 1 2019 81200 km probegi 13500 dollar narxi. Kraskasi toza. Yaxshi balonlar. Bu. Old orqasi yaxshi. Balonlari registrator qo'yilgan. Premier pozitsiya elektronik datchiklar bo'ladi. Orqalar tandirovkalar qilingan. Bitta bosib boring. Center zamok eshigida. Bu yoqda ham bor, center zamok. İki tarafda ham center zamok. Chexollar yaxshi, probegi nechi mingta? 81 mingta mi? 81 mingta. Kraska toza. Nechi pulga berasiz aka? 13300 bo'lishi mi? 13 lar atrofida. Bitmaydi-a? Gaz bormi, benzin mi? Benzin. Gaz bo'lmagan. Gaz bo'lmagan-a? Takapot oching aka. Gumsu kraskasi toza dedilar. 13300 ga beraman dedilar. Qiziq bo'lsa murojaat qilishlaringiz mumkin. Motorlar ham 81 000 ta o'zini probegi bo'lsa zo'r. 90'lik 965 17 13 nomerga aloqaga chiqasizlar. Sergeli mashina bozoridan davom etamiz. Trekker bir ko'rsatdim, Trekker 2 dan ham ko'ringlar. Sergeli bozorida 2024 21 000 yurgan top toza kraska. Propan gaz ham qo'ygansiz. Premier Plus ha bu. Premier Plus pozitsiya. Balonlar zavod. Propan gazi. I bagajda bo'ladi bularniki. Mana zapas gazini olib qo'yib, pastida propan tabletkasigacha bu. Ux, kitobchalari tushib ketdi. Bagajni yopamiz.
Kamerası uzunik. Turbo. Tracker 2. Vesklüçoy. Dostu bu böyle adı burada. Apşukalar koca. Stenası koca. Elektronik. Stena. Stenası düşüp çıkardı. Oluyor arkaya. Cruise control. 21.000 brabek. Bez pravodnoy zaryadka. Barı bizimki. Panorama tom. Propan 4-inci pakalini. Biz kapotda o'tisham shartmasdi. Balonlari zavod. Oldilar ham zavod. Samarqand mashinasi ekanda aka. 3-inci pak. 4-inci pakalini. Propan gaz. 300 propan deyuradan. Benzin qo'shmaydi ham? Yo'q, yo'q. Nech pul aytasiz narxini aka? 19200 deyapmiz. 19200 kelishamiz, ha? Kam bor. 19 pastda. 1000 bo'lsa berib yuboramiz aka. 8-7 bermadim 800 ga. 8-8 ga bermas. Yaxshi aka. Telefon nomeringiz shu. Yozilgan ekan-a. 99 791 00 55. I narigisi ham Premier Plus pozitsiyasi. Plusi qimmatroq-a Premierdan. 24dan chiqqan-da. 24dan boshlab chiqdi-a. 24 Premier. Ular oxirgi Premier. Qiziq bo'lsa akaga bog'lanasizlar, narxini gaplashamiz. 2018-yil Malibu 2 qidirganlarga 2.4dan bo'ladi. Belli jemchuk rangdagisi. Holatlar zo'r. 135 mingta yurgan. Kaska bitta krilo'da ekan. Anaqa farali ham taqilgan. Turbo. LTE yozuvlari bilan. Mana shu krilo'da ekan. Faqat pitnosi. Qolgan joyi zo'r. Benzinda qiziq bo'lsa, bo'lsasizlar. Savdosi bu. Shunka. Polni. Shunka bo'lgan ekan mashina. Oldiga tonirovkalar urilgan. Malibu mana. Malibu olaman deb yurganlar bo'lsa, 18 2.4. Buni ham ishqbozi bor, 18 ni. 126 ming probek. Lekin kojalari yaxshi turibdi. Bunday kojalari ham yaxshi turibdi. Benzin ekan mashina, benzin. Gaz pas qo'yilmoqda. Lekin shunkasi zo'r chiqdi. Charm ho 17 balonlar qo'yilgan. Charm ho. Gapi. Kimga qiziq bo'lsa, hozir narxini so'raymiz. Hamma yo'q zo'r. Narx nech pul aka? 20500. 20500, ha? Nech pullar berasiz? Bir nima sizga aytib beramiz, barakasiga. Barakasiga savdosi bu. Telefon nomeringiz o'sha? Ha. Naqd chiriz bank, barter. Farq yo'q. Variant farq yo'q. Farq. Faqat barterga bu, ha? Barter yo'q. Ha, barter yo'q. Naqd yoki avtokreditga beraman dedilar. 90lik, 93lik, mana shu ikkita nomer. Aloqaga chiqsangizlar bo'ladi. 20500 aytdilar, kimga qiziq bo'lsa savdolashasizlar. Malibu qidirganlarga 2021-yil Malibu 2. Xo'sh, ko'ringlar. 21. Premier mi aka? Ha, premier. Premier, ha? 2021 premier. 21 premier. Kraska narigi taraf krilo. Bitta krilo. Bitta krilo-da. Holatlari ko'ringlar. 21 premier qiziqqanlarga. Narigi tarafda ekan. Mana bu tarafda. Salonni ko'rishlaringiz mumkin. Salonlari tiniq. Shu balonlar. Qorasi panoramaligi premier ishqbozlariga. Bagir premier zo'r deganlar uchun mana premier. Abagrev Abdufiyon bo'ladi. Anaqa tablolar elektronika bo'ladi. $55,000 yurgan. 21. Narx nechi pul aytamiz aka? 25.000 deyapman. Kam bor. Eshigi shunka qilingan, tomlari shunka qilingan. Ha, eshik salonlari shunka qilingan. Hammasi qilingan. Kami bor. Kami bor. 24.5 atrofida telefon qilasiz. Mehr ko'zda aka. Mehr ko'zda. Mehr ko'zda. Bo'ldi aka. Telefon nomeringiz? O'sha 8204. Mana shu 8204 nomerga 99 870 8204.
aloqaga chiqib savdolashsa bilar. Balonlar qo'yilgan ekan. Yumshoq balonlar qo'yilgan. Yumshoq balonlari tayyor. 2018 Captiva 4 qidirganlarga 2018 oxirgi chiqqanlari 2 turlik motori avtomat mokri rangda balonlar yaxshi. Narxi 20500 dedilar. Kelishamiz dedilar. 4. Benzin mi? Gaz yok mu? Benzin de. Tanirovkası var mı? Fırsat. Çikol poligle taşelgen. Çikolle yakışı. Magnato çikolle. 7 kişiliği biledi bu. Kaptivamızdan kaptivam. Anasızlığa 4'ü. Kızıkkallığa. Kuruş kontrollüge. Video registrator. Lüküleri. Haması bu. Biter kanca? Biter. Biter ne çıkıyor? Okur ne çıkıyor? Kamı bora? Kızıkkızı kamı bora. Telefon kılıçlarız mı? Telefon numara ait koy. 99 797 0087 0087 numarga telefon qilib savdolashasizlar qolganini kelishaverasizlar.